بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الله سبحانه وتعالى مدد سورة بس قرآن تفسيرنا دوام الترامس بونغ أرغانا ديانمز سورة الحشر، يعني حشر سورة سورة مبارك سورة mufassillar ittifoqi bilan Madinada nozil bo'lgan suralardan. Aslida bu muborak surani nozil bo'lishligi sababi Bani Nadir qabilasini chiqarishlik. Ya'ni bu asli surani ismi ham Bani Nadir surasi deb ham aytgan. Said ibn Jubayr ibn Abbas radhiyallohu anhumadan Hashr surasi haqida so'raganda u Bani Nadir surasi deb aytganlar. Ya'ni bu deganiki Bani Nadirni ismi bilan nomlanib qolgan sura bo'lgan, chunki sura o'shalar haqida tushgan deyilgan. O'zi Madinada Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yashab turgan joylarida qo'shni bo'lib turadigan mahallalardan 3 ta Yahud mahallasi bor edi. Banu Nazir va Banu Qaynuqo va Banu Qurayza. Bular o'sha nimalar, urug'lar, Yahudlarning urug'lari bo'lgan. Ular aslida o'zi kelishligining sababi ham Rasululloh shirdan chiqadi, shirga keladi, hijrat qilib mana shu xurmolik joyga keladi, kelganda biz ergashaylik, farzandlarimiz hidoyatdan benasib bo'lib qolmasin deb o'shiga ko'chib kelgan odamlar bo'lgan. Ular shundoq hozirgi mana shu nimada Baqiy qabristoni bor. Mana umraga hajga borganlar biladi Madinada. O'sha Baqiy qabristoni shundoq yonida bo'lgan ular. Madinani o'zi bir inshaalloh bir nima qilsa buni bir tarixiy bir xaritasini ko'rsatamiz. Uni bir tomondan Madinani ikki tomoni toshloq. Odam yurib olmaydigan, ot ham piyoda ham yurolmaydigan toshloq. Bir tarafi tog'lik, bu tarafi ham tog'lik. Bu tarafda Uhud tog'i bor, bu tarafda Sela tog'i bor. Ayr tog'i, Sela tog'i bu yoqda o'sha toshloq tarafda. Xullas, Rasulullohning hozirgi masjidlari deyarlik Madina shahrini o'rni deyishadi. Shunchalik darajada o'shani shundoq yonida Bani Nazir va Bani Qaynqo va berog'ida Bani Qurayza, ya'ni bir joyda bo'lgan deyarlik hammasi shunda qo'shni bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Bani Nazirga borib bir diya to'lash, diyaga yordam berish masalasida gaplashmoqchi bo'lganlar. O'zi aslida Amr ibn Umayyat ad-Domriy degan bir musulmon kishi, ular Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ali qorilarda 70 ta qorini ta'lim berishlik uchun jo'natgan paytlarida ular xiyonat qilib ularni o'ldiradi, shulardan bittasi qochib qoladi. Yo'lda kelishda u kishi ikkita kofirni ko'rib qolib turib, orada bir gap bo'ladi-da, ikkalasini ham o'ldiradi. Vaholanki ularga Rasululloh omonlik bergan bo'ladi. U kishi bilmagan bo'ladi. Kelib Rasulullohga aytgandan keyin bu noto'g'ri o'ldirish bo'ldi, endi omonlik berilgan odamlarni o'ldirib, uni diyani to'lash kerak. Rasululloh bularni diyasini to'lash uchun Bani Nazirga boradi. Aslida Rasulullohni Bani Nazir, Bani Qaynqo va Bani Qurayza bilan sulhlari bo'lgan. Rasululloh Madinaga kelgan paytlarida Yahudlar bilan sulh qilganlar. Urushmaymiz, bir-birimizga tinch yashaymiz. Bular shunda qo'shni bo'lgan, yonida bo'lgan. Shunda ular kelishgan tinchlik nimalariga. Rasululloh Bani Nazirga borib, ular bilan gaplashishlik uchun bir qancha ashoblari, ular ichida Umar bo'lgan, Abu Bakr bo'lgan, Ali roziyallohu anhular ko'pchilik bu borganlar. Borib ulardan o'sha diya bizni odamlarimizdan bittasi ikkita odamni o'ldirgan, shu diyasini to'lash kerak, shunga yordam qila olasizlarmi deb so'ragani borganlar. Ular mayli yordam qilamiz Abul Qosim deganda ularni fikri o'zgarib turib, o'shanda Rasulullohni o'ldirishga qulay bir fursat topildi deb turib, Rasulullohni o'ldirmoqchi bo'lgan. O'zaro o'zlaricha shivirlashib gaplashgan, bir qanchasi Rasululloh bilan yaxshi muomala qilib turib, o'sha uyni gaplashgan joyida ushlab turish bo'lgan maqsadi. Qolganlari bu yoqdan chiqib, Rasululloh bir devor tagida o'tirgan uyni yon boshida.
tepadan tomdan kelib turib bir tegirmonni toshini rasulullohni boshiga tashlab yuborishlikka kelishgan. Shu holatda ularni ba'zi bir ahli ilmlari aytgan, bu payg'ambar bunga nima qilmanglar, vahiy qilinib bildirib qolsa ahvollaring og'ir bo'ladi deganda, yo bilmaydi bilmaydi deb bir birini tezlab, o'shanda bittasi chiqib turib nima qilaman deb shu kelishtirib turgan paytda Alloh taolo vahiy qilib rasulullohga bildirdi. Shu paytda shu zahoti rasululloh tezlik bilan o'rnilaridan turib ketgan, sahobalarga hech kim indamagan, shu ketishda to'g'ri Madinaga kirib ketgan borib, bular kutib turgan rasululloh bir ishi bilan ketdimikan deb hamma hayron bo'lib qolganda, keyin rasululloh qaytib kelavermaganiga chiqib Umar, Abu Bakrlar keyin rasulullohni orqalaridan yurdilar. Keyin kelishda bir yo'lda bir kishini ko'rib turib, rasulullohni ko'rmadingmi desa, ko'rdim, Madinaga kirib ketdilar rasululloh degan. Hayron bo'ldilar. Rasulullohni oldilariga borganda rasululloh aytdilarki, ular xiyonat qildi, mana shunaqa o'ldirishdi, rejasini tuzib harakatni boshlashdi, o'rtadagi ahd buzildi. Shunda Muhammad ibn Maslamani rasululloh jo'natdilar, Avs qabilasidan bo'ladi u kishi. Muhammad ibn Maslamani jo'natib turib, aytkinki, bo'l chiqib ketsin, Madinadan chiqib ketsin yaxshilikcha. Shunda ular chiqib ketsin degandan keyin qo'rqqanligidan, endi chiqamizmi deb tayyorgarlik ko'rib turgan paytda Abdulloh ibn Ubay ibn Salul munofiq odam jo'natadiki, chiqmanglar degan. U aytaveradi, chiqmanglar, biz sizlarga yordam beramiz. Agar urush qilinsa, sizlarni yonlaringda turib beramiz. Agar sizlar nima qilsanglar, jonga jon, qonga qon deganday turamiz sizlar bilan. Oldindan o'zi yahudlarda o'sha nimasi, mana shu Banu Nadir, bularda Xazrajda nimasi bo'lgan? Bu Abdulloh ibn Ubay ibn Salulni ittifoqdoshi bo'lgan Madinadagi. Bu katta munofiq edi Abdulloh ibn Ubay ibn Salul. Aytganki, meni ko'p askarlarim bor, 2000 ta odam bilan yordam beraman sizlarga, menga itoat qilayotgan odamlarim ko'p, itoat qilmanglar bunga, aytsa aytaveradi, urushsa urushamiz, agar sizlar juda bo'lmay kuchlaring yetmay chiqib ketsa, sizlar bilan birga biz ham qo'shib chiqib ketamiz deb shunchalik va'da bergandan keyin rasululloh ularga 10 kun muhlat bergan bo'lganlar, 10 kun ichida chiqib ketinglar degandan keyin ular Muhammad ibn Maslama borib aytgandan keyin chiqamiz deb tayyorlanib turganda, bu xabar kelgandan keyin aytishdiki, bo'ldi chiqmaymiz, bilganingni qil, urushamiz sizlar bilan deb. Shunda rasululloh Allohu akbar dedilar, sahobalar hammasi tayyor turdilar. Birdan tayyorlanib turib Bani Nazirga borib, Bani Nazirni shundoq qamal qilib oldi. Bani Nazirni nimalari bo'lgan? Qal'alari bo'lgan. Bir nechta qal'alari bo'lgan. O'sha qal'alarga kirib, u paytlarda o'sha qal'ani buzadigan bir nimalar ham bo'lmagan, moslamalar. Faqatgina qo'llarda qilich, kamon bo'lgan. Bu bilan bir toshni urib bir narsa qilib bo'lmaydi. Shunda o'ragandan keyin qamal qilib turib, keyin atrofdagi xurmo bog'lari bo'lgan. Xurmolarni yo'q qorishni boshlagan musulmonlar. Xurmolarni yo'q qorishgandan keyin ularni qalbiga qo'rqinch kirib, hali Abdulloh ibn Ubay sizlarga yordam beraman degan munofiq piniga kirib ketgan, qo'rqib qolgan, yordam bergani ham qo'rqqan, xiyonat qilgan u yahudlarga ham. Keyin ular Rasulullohdan iltimos qilishganki, bo'ldi, biz chiqib ketamiz. Nima desanglar, ko'namiz, chiqib ketamiz deganda Rasululloh, endi chiqayotgan bo'lsalaring qurol aslahalaringni, mol dunyolaringni tashlab ketasizlar, faqat qo'llaringga ilingan narsani olib ketinglar degan. Shunda muhlat bergan, ular uylarini buzib, o'zlarini uylarini buzib, qo'liga ilingan narsalarni olib, qurol aslahalar, boshqa narsalarni tashlab chiqib ketgan. Ba'zilari nimaga ketgan? Xaybarga ketgan. Xaybarga, ba'zilari Azriat degan joyga, ya'ni Shomga, Shom diyoriga ketgan ekan. O'shanda bir 700 atrofida erkagi bo'lgan ularda. 700 atrofida oila, ya'ni o'shanda ancha munchasi Shomga ketganmiz. Shomga ketganlari ham ko'p halok bo'lib o'lib ketgan deyiladi. Bu yoqqa ketganlari o'sha Huyay ibn Ahtob Rasulullohni Sofiya ayollarining otasi bo'lgan. U o'sha Bani Nazirni kattasi, kattalardan bo'lgan. U oilasi bilan birga Xaybarga borgan, keyin o'sha Xaybarda bo'lgan voqealar bo'lgan, bilasizlar. Xo'p, bu sura o'sha haqida gapiradi, ya'ni Bani Nazirni chiqib ketishligi haqida. O'zi aslida ulardan oldin, Bani Nazirdan oldin Bani Qaynqoqni chiqarib olgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ular haqida hali inshaalloh Moida surasini nimasida tafsiriga, agar Alloh yetkisa, o'shalarda batafsil gapiramiz. Bulardan oldin Rasululloh Badr g'azotida mushriklarga g'olib bo'lganlaridan keyin ozroq vaqt o'tib o'tmay Bani Qaynqoqni chiqarib yuborganlar. Ular bilan ham sulh bo'lgan, lekin bir jiddiy sabab bo'lgan o'rtada. Muhaqqiqlar aytishgan ekanki, bunda sanad jihatdan sahih emas, nimadir bo'lgan, lekin o'rtada bir jiddiy sabab bo'lganki, shuning uchun ham Bani Nazir ham Bani Qurayza ham bunga aralashmagan. Bani Qaynqoqni birinchi bo'lib turib Bani Qaynqoqni chiqarib yuborgan. Ular Bani Qaynqo Abdulloh ibn Salomni qabilasi bo'ladi. U kishi sahobiy, islomga kelgan kishi.
Bularni ham sababi aytiladiki, bir musulmon ayol Banu Qaynoqo bozoriga borgan va bir zargarni oldiga kirib turib, bir yumushi bilan nima qilib turganda, haligi zargar yuzingni och bir ko'ray deb qolgan. Yahudiy. Keyin u buni masxara qilishni boshlagan, haligi musulmon ayolda o'shanda bir ikkitasi orqasidan kelib turib, hijobini bu narsaga baylab qo'ygan. Keyin ayol turaman degan paytda hijobi yechilib ketgan. Yechilib ketgandan keyin haligi hammasi xohlab kulishgan musulmon ayol ustidan. Keyin bu ayol baqirgan, uni baqirganligini eshitib, musulmon odam tashqaridan eshitib kirgandan keyin holatni bilgandan keyin haligi yahudiyni o'ldirgan. Atrofdagi yahudiylar yig'ilib bu musulmonni o'ldirgan. Keyin Rasulullohga xabar yetib borgandan keyin Rasululloh birdan tayyorlanib sahobalar bilan kelib Banu Qaynoqni qamal qilgan. O'shanda keyin ularni qamal qilib turgan holatda Abdulloh ibn Ubay kelib turib Rasulullohga, bular bizni ittifoqchilarimiz bo'ladi. Oldindan meni himoya qilib kelgan, Ahmardan, Asfardan meni himoya qilib kelgan. Men sizlarga, sizlarning ishlaringdagi musulmon odamman, meni obro'yim yo'qmi? Unga ergashgan, bu munofiqqa ergashgan odam ko'p bo'lgan. O'shuning uchun Rasululloh uni rioyasini qilganlar. Shu siyosat jihatdan rioyasini qilganlar. O'zi bilganlar munofiqligini. U ham juda ham iflos bir munofiq odam bo'lgan. Shunda o'sha Banu Qaynoqni himoyasi himoya qilib turib, bular meni himoya qilgan vaqtida men uchun turib bergan odamlar, qanday bularni chiqarib yuboramiz bularni deb Rasulullohga aytganda, Rasululloh yuz o'girgan, ikki marta yuz o'girgan, uchinchisida Rasulullohni kiyimlaridan ushlab tortgan. Rasululloh qo'yib yubor kiyimimni desalar, yo'q, men shu turib bergan menga vaqtida, qanday qilib uni qilamiz buni deb bahonalar qilib Rasulullohga har xil gaplar qilavergandan keyin bo'pti, shular senga nima qilsang qil dedilar. Keyin ular xotirjam chiqib ketishlikka ruxsat berildi. O'shandan keyin ko'chib chiqib ketgan ular. Birinchi bo'lib turib bo'lgan narsa shu Badrdan keyin. Undan keyin 6 oy o'tar o'tmas bu nima Banu Nazir chiqib ketgan va Banu Qurayza qolgan. Banu Qurayza to Ahzob g'azotigacha ular qolgan. Keyin Ahzob g'azotida bular ham xiyonat qilgan. O'shandan keyin ularni ham jazosini bergan. Ular haqida ya'ni alohida bir to'xtalib aytiladigan bir voqealar bo'lgan Banu Qurayzada. Mana shunday qilib turib yahudlar o'sha atrofda tugagan. Ular Xaybar bo'lsa uzoqroqda bo'lgan. Keyinchalik Xaybar ham fath bo'ldi. Xaybarning fathi voqealarini inshaalloh joy kelganda ularni ham aytamiz. Rasulullohni atrofida turayotgan yahudiylar shular bo'lgan. Banu Nazir, Banu Qaynoqo va Banu Qurayza. Uchalasi ham xiyonat qilgan. Yahudlar o'zi tarixdan ma'lumki, qachon musulmonlar bilan bir narsaga kelishgan bo'lsa, albatta xiyonat qilgan. Hech qachon nimasida musulmonlar bilan kelishgan narsasida ittifoqida turib bermagan ekan. Bular o'sha odatda shu qon qoniga singib ketgan narsa shu. Bu juda katta baxtsizlikki, ular o'zi asli ota-bobolari Rasululloh chiqib qolsalar, Rasululloh sherik kelsa ergashamiz deb kelgan odamlar bo'lgan. Dindor odamlar bo'lgan, hammasi ahli kitob, o'zi aslida kutilingan narsa ham Rasululloh payg'ambarman deb chiqqan paytlarida birinchi iymon keltirayotgan odamlar yahudlar bo'lish kerak edi. Ya'ni bunday mantiqan o'ylaganda shular, chunki ular kitoblarda bashorat berilgan, ahli kitob bo'lgan, dindor odamlar bo'lgan. Lekin hasad ularni man qildi, hidoyatdan man qildi, Rasulullohga ergashishlikdan man qildi, ergasha olmadi ular. 15 tagi yetmaydi Rasulullohga iymon keltirganlari, Abdulloh ibn Salom va boshqa bir sanoqli 15 tagi yetmaydigan odamlar iymon keltirgan. Shuncha odamdan bo'lmasa Banu Nazir 700 dan ziyod oila bo'lgan. Ba'zi nimalarda 900 oila bo'lgan deyiladi. Banu Qaynoqo ham xuddi shunday bo'lgan, Banu Qurayza ham xuddi shunday 700 ta odami qatl qilingan. Muqotil, ya'ni urushadigan, urushga chiqayotgan 700 ta bo'lgan. Balog'at ketgan kattalari. Shuncha odamlar shunday ya'ni yo'qib ketgan. O'zlari ham halok bo'lgan, farzandlarini ham halok qildi. Tinchgina yashab turgan joy. Undan keyin mayli o'zini kufrida qolgandan keyin ham Rasululloh bilan yaxshigina qo'shni bo'lib yashasa bo'lar edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam musulmonlardan ular hech qanday yomonlik ko'rmagan. O'zlari hali hech vaqt o'tmasdan turib o'zlari xiyonatini boshlagan. O'sha xiyonati tufayli Banu Qaynoqo ham, Banu Nazir ham mana shu jazolarni olgan. Undan keyin Banu Qurayza ham xiyonat qilib, Quraysh bilan Qatofon birga birlashib turib, Ahzob g'azotiga kelishda ular ham xiyonat qilib Madinaga qarshi turib olgan. Rasululloh ularga juda qattiq ibratlik bir jazo berganlar. Inshaalloh ularni joyida tarixida aytamiz. Bu ham Allohning bir fazli ekan, Alloh taoloning hidoyati ekanki, inson hidoyatni o'zi istash kerak, o'shanda Alloh taolo insonni hidoyatlaydi. Bo'lmasa hamma narsani bilgan shunday ahli kitob bo'lgan odamlar ham ichidagi hasadi ularni kemirib, yemirib, ularni Rasulullohga ergashishlikka qo'ymadi. Alloh subhanahu va taolo mana shular haqida
surada bizga aytib beradi. Bu Qur'on bizga hidoyatki, ularni qanday, nima uchun mana shunday holatga kelganligi, bu voqea qiyomat kunigacha bizga bir dars bo'lib qolayotgan, bir tarixiy bir hidoyat bo'lib qolgan. Tarixdagi hidoyat. O'shandan biz o'zimizga saboq olamiz. Surani boshidan Alloh subhanahu va taolo tasbih bilan boshlaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Subbaha lillahi ma fis samawati va ma fil ard va huval azizul hakim. Alloh subhanahu va taologa osmonlar va yerdagi hamma narsalar tasbih etadi. Tasbih etadi. Alloh taolo aziz, hakim bo'lgan zot. Osmonlar va yerdagi narsalar tasbih aytishligini mana shu Bani Nazirni chiqarib yuborishlik hikoyasidan oldinda Alloh taolo aytganligini ulamolar aytgan ekanki, buni munosabati ikkita oyatni bir-biriga munosabati o'zi aslida mulk Allohniki. Alloh bir narsa, bir odamlarni bir joyda bir baxtli, saodatli yashataman desa, yashatib qo'yadi. Agar ularni chiqarib yuborishligini xohlasa, o'zlari qo'li bilan o'zlari chiqib ketadi. Mana shu hamma narsa shunga xizmat qiladi chiqib ketishga. Toshlar ham, daraxtlar ham, devorlar ham. Ularni mana shunday bo'lib ketishligi bir ibratlik bir holat bo'lib qolgan. Uylar, ularni xurmolari ham hamma narsa ibratlik bir voqea bo'lib qolgan. Zero mulk Allohniki. Butun osmonlar va yerdagi narsalar Alloh uchun tasbih etadi. Suv Allohniki, havo Allohniki. Alloh subhanahu va taolo xohlasa butun yer yuzidagi odamlarni hammasini bir lahzada halok qiladi. Alloh xohlasa mu'minlarni bir lahzada aziz qilib turib qo'yadi. Alloh xohlasa hammani farishtadek odam qilib qo'yaveradi. Lekin Alloh subhanahu va taolo odamlarni imtihon qilishlik uchun bu dunyoda maqsad imtihon. Maqsad albatta musulmonlarni g'alaba qilishlik emas. Haqiqiy yaxshi hayot natija nariyoqda bo'ladi. Oxiratda. Ana shuni xohladi Alloh taolo. Shuning uchun xuddiki bizni oldimizda bir parda bordiki, o'sha parda shundoq ochilsa hamma narsa ko'rinadi. Ana shu parda ortidagi narsalardan Alloh taolo payg'ambar yuborib bizga xabar berdi. Shunga iymon keltirgan odamlar mu'min odamlar deyiladi. Mana shunga iymon keltirmagan odamlar munofiq, kofir odamlar bo'lib qoladi. Osmonlar va yerdagi hamma narsalar Allohga tasbih etadi dedi. Tasbih degani o'zi asli sabaha kalimasi uzoqlashish degani arab tilida asl lug'atda uzoqlashish. Tasbih degani uzoqlashtirish. Mana suzishni ham arab tilida sibaha, ya'ni suzish deb aytiladi. Suvda suzgan odam qirg'oqdan suvga qarab suzsa uzoqlashadi. Qirg'oqdan uzoqlashadi. Ana shunday tasbih degani uzoqlashtirish, ya'ni Alloh subhanahu va taoloni barcha aybu nuqsonlardan poklash, uzoqlashtirish. Allohni barcha aybu nuqsonlardan poklash. Osmon va yerdagi hamma narsa Allohga tasbih etadi. Toshlar bo'ladimi, daraxtlar bo'ladimi? Va immi shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Alloh taolo aytadiki, har bir narsa Allohni tasbihi bilan tasbih etadi. Lekin sizlar uni tasbihni tushunmaysizlar degan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytardilar, aytgan ekanlarki, Makkada men payg'ambar bo'lish paytlarimda, bo'lishimdan oldinroq o'sha paytlarda bir tosh bo'lardi. Hozir ham ta'lima o'sha toshdi deganlar. Qachon oldidan o'tsam, assalomu alaykum ya Rasululloh deb salom berardi menga degan. Tosh salom bergan. Madinada Rasululloh birinchi Madinaga kelganlarida xutba qilayotgan bir kundani ustiga chiqib xutba qilardilar Rasululloh. O'sha kundani ustiga xutba qilib, keyin bir Madinada bir ayol xizmatchi, bir duradgor xizmatchisi bo'lgan ekan. Aytganki, xizmatchimga aytsam sizga bitta minbar yasa bersa, nima deysiz deganda, mayli deganlar. Keyin o'sha g'oba degan joyda daraxtlardan kesib bitta 3 nimalik zinalik qilib turib, pog'onalik qilib turib, nima minbar yasa bergan ekan haliga duradgor. Keyin juma kuni o'sha minbarga o'tib Rasululloh yurib kelib turib, haligi kundani oldidan o'tib ketib, minbarga chiqaman degan paytda kunda yig'lagan ekan. Hali u zikrdan mahrum bo'lib qolganligiga uni ustida xutba qilinardi. O'sha narsadan mahrum bo'lganligiga kunda yig'lagan Rasululloh bo'lib turib, xafa bo'lmagin, xafa bo'lmagin deb yupatdilar, xuddi yosh bola yig'lab, hiqillab, hiqillab, hiqillab keyin jim bo'lib qoldi degan. Kundadan shunchalik yig'i kelyapti. Bu hamma o'sha masjidda turgan odamlar hamma eshitgan guvoh bo'lgan. Demak, Alloh taolo xohlasa toshlar gapiradi, tasbih aytadi. Alloh taolo aytayapti, mana Allohni shahodatiki, har bir narsa Allohga tasbih aytadi. Mulk Allohniki. Bizni hamma a'zolarimiz ham, bizni qo'limizdagi narsalar ham, qo'limizdagi mol-u dunyo, mashinalar ham hamma narsa Allohniki. Ular Allohga tasbih aytadi. Shuning uchun ham bu narsalarni Allohni Allohga osiy bo'layotgan narsaga ishlatgan odam zolim deyiladi.
ular xohlamaydi bu narsa unday bo'lishi, lekin alloh taolo shuni bo'ysundirib qo'yganligi uchun ular majburiy ravishda bo'ysunadi. Mulk allohniki. Va huval azizul hakim, alloh taolo azizul hakim bo'lgan zot. Alloh aziz, alloh taolo o'zi azizligini keyin mana surani davomida biz bilamizki, alloh taolo hech qachon nohaqlikni shunday holatiga qo'yib qo'ymaydi. Allohning izzatiga to'g'ri kelmaydi. Alloh subhanahu va taolo shariat yubordi, Rasulullohni yubordi va butun dinlar ustida shariatni g'olib qildi Alloh o'zining izzati bilan. Alloh izzati bilan musulmonlarga yordam berdi. Allohning izzatiga kimki agar qo'shilsa, Allohning izzatidan agar o'ziga panoh istasa, u odam aziz bo'ladi. Odamlar mana shu narsani tushunmaganligi uchun boshqa yerlardan izzat talab qiladi yoki o'zini maqtashlik bilan izzat talab qiladi. Go'yoki o'ylaydiki, men o'zimni o'zim maqtasam odamlar meni hurmat qiladi, o'shanda keyin aziz bo'laman deb o'ylaydi. Aksincha, izzat Allohniki. Yoki ba'zilar o'zining boyligi bilan izzatli bo'lmoqchi bo'ladi, ba'zilar saltanat bilan. Lekin hech qaysi narsada izzat yo'q. Izzat faqat Alloh bersa o'sha odam aziz bo'ladi. Tu'izzu man tasha'u va tuzillu man tasha. Xohlagan odamingni aziz qilasan, xohlaganingni xor qilasan deilgani kabi. Va huval azizul hakim, Alloh taolo hakim zot. Alloh subhanahu va taolo kimni qanday qilishlikni, nima qilishlikni o'zi yaxshi biladi. Mana shu koinotdagi yaratilgan narsalarga qarasangiz, hammasi hikmat bilan yaratilgan. Hikmat va ilm bilan har bir narsa. Mana hozir masalan nimalar aytishadiki, fan ulamolari chivinni umri juda ham uzoq, qisqa chivinni. Bir kun yashaydi masalan. Bir kun yashaydi, lekin millionlab, minglab tuxum qo'yar ekan. Agar shu tuxum qo'yishligida umri burgutlarni umriday bo'lganda edi, butun dunyoni chivin bosib ketadi. Burgutlar necha yillab yashaydi, lekin tuxum qo'yishi qiyin. Bitta-bitta bola qilib, bitta-ikkita qilib zo'rg'a ko'payadi. Bo'lmasa uni ov qilishligi ham oson, osmondan uchib kelib turib, hamma narsani olib ketib yuboradi. Lekin Alloh subhanahu va taolo hakim bo'lgan zot. Hakim, ya'ni hikmat o'zi narsani joyiga qo'yish. Yaratganda ham narsalarni joy-joyida yaratganligi, insonni yaratilishligi ham hamma narsa. Allohning kavniy ishlari ham hikmatlik, Allohning shar'iy qonunlari ham hikmatlik. Kimda kim agar Alloh subhanahu va taologa iymon keltirib, Allohga ergashsa, Rasuliga ergashsa, bu odam hikmat yo'lida yurgan bo'ladi. Va huval azizul hakim. Huval ladzi akhraja alladhina kafaru min diyar kafaru min ahli alkitab min diyarihim li awwal alhashr. ما ظننتم ان يخرجوا وظنوا انهم مانعتهم حصونهم من الله فاتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بايديهم وايدي المؤمنين فاعتبروا يا اولي الابصار. الله تعالى aytadiki, Alloh shunday zotki, ahli kitoblardan kofir bo'lgan kimsalarni diyorlaridan hashrni avvalida chiqarib yubordi. Hashrni avval, ya'ni hashrni avval degani bu qiyomatdan oldin mahshargohga to'planadi odamlar. Ba'zi ulamolar o'sha mahshargoh sari avvalgi mahsharni boshlanishiga chiqarib yubordi. Boshlandi, o'shandan boshlab yig'ilish boshlanyapti deb. Hozirki nima Shom yerlari mahshargoh yeri hisoblanadi. Bunda sahih hadislarda kelgan, qiyomat mahshar mana shu joydan boshlanadi degan. O'sha joyga qarab turib jo'natib yubordi degan. Ko'pchiligi o'sha yoqqa, Shom diyoriga ketgan ularni. Bu avval al-hashrda boshqa ma'nolar ham bor. Boshqa ma'nolar ham bor. Eng birinchi avvalgi chiqarishdan boshlab ularni chiqarib yubordi deyilgan. Ko'proq mufassirlar shuni avval hashr, ya'ni mahsargohni boshlanishligida ularni chiqarib yubordi degan ekan. Diyorlardan ahli kitoblarni kofir bo'lganlarini Alloh chiqardi deyapti. Ularni Alloh chiqarib yubordi. Tinchgina yashab turgan joyidan uy joylarini tashab chiqib ketishlikka majbur bo'ldi ular. Mana shu oyatdan ochiq ko'rinadiki, ahli kitoblarning kofirligi. Mana shu oyatda mana qarang, alladina kafaru min ahli alkitob deyapti. Ahli kitoblardan bo'lgan kofirlarini, demak, ahli kitoblar kofir hisoblanadi. Nima uchun? Chunki mu'min deilmaydi bular, Rasulullohga iymon keltirmadi. Rasulullohni hatto o'ldirmoqchi bo'ldi, ko'rib turibsiz. Ana shularni Alloh taolo diyoridan chiqarib yubordi. Demak, ahli kitoblar yahud va nasorolar kofir hisoblanadi. Ba'zi odamlar bunda shubhaga tushib qoladiki, kofirlar boshqa, ahli kitoblar boshqa deb. O'zi aslida bular ahli kitob bo'lsin yoki mushrik bo'lsin va sani bo'lsin, nima bo'lsa hammasi kofir hisoblanadi.
Çünkü la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demegen adam kafir hisoblanadi. Lam yakun illazina kafaru min ahli al-kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Mana shu oyatda mana ochiq aytayaptiki, ahli kitoblar va mushriklardan bo'lgan kofirlar deyapti. Demak, kofirlar bular kimlar? Ahli kitoblar va mushriklar. Bu bayoni min ahli kitob va mushrikin kofirlarni bayoni. Bu ham shunday, bu oyatda ham ularni kofir deyapti Alloh taolo. Lekin bu yerda shubha nimada? Kofir bo'ldi degani ularni o'ldirish kerak degani emas-da. U ahli kitob bo'lsin, kofir bo'lsin. Masalan, ba'zi kofirlar bor, o'rtada sulh tuzilgan bo'lishi mumkin. Mana hozir Rasululloh sollallohu alayhi vasallam siyratlaridan qarasak, Rasululloh yahudlar bilan sulh tuzdilar. O'shanda Bani Nazirni chiqarib yuboryaptilar, lekin Bani Qurayzaga kelganlari yo'q. Undan oldin Bani Qaynqoni chiqarib yuborganlarda Bani Nazir bilan Bani Qurayzaga tegishmaganlar Rasululloh. Chunki ular bilan ahdnomalari bo'lgan. Kofir bo'lsa ham ahdnomasi bo'lgan, bozorlari bo'lgan. Mana musulmon ayol Bani Qaynqoda borib turib, o'sha bemalol o'sha bozoridan, Bani Qaynqo bozoridan ishlarini bitirgan holatida bo'lgan hozir aytganimiz. Aralash yashagan musulmonlar yahudlar bilan birga aralash yashagan. Qo'shni bo'lib yashagan. Va qo'shni bo'lib yashaydigan musulmonlar bu degani kofir bo'ldi degani o'ldirish kerak ekan degani emas bu. Urush qilish masalasi boshqa. Urush qilishga agarki mana ular ahdini buzdi. Ahdini buzdi, Bani Qaynqo ahdini buzdi, Rasululloh ularga qarshi urush qilib bordilar. Bani Nazir ahdini buzdi, keyin urush qilib bordilar. Bani Qurayza ham keyin ahdini buzdi, ularga qarshi Rasululloh urush qilib bordilar. Mana bu o'zlari boshlagandan keyin bo'lgan bu narsalar. Urushish masalasi boshqa narsa, ammo ularni kofir deb e'tiqod qilish boshqa narsa. Shuning uchun ham bu ko'pchilik odamlardan ba'zi savollar keladi, o'sha e'tiqodni tushunchani to'g'rilab qo'yishlik uchun bunga to'xtaldik. Ahli kitoblar kofir hisoblanadi. Lekin ularni kofirlardan, boshqa kofirlardan alohida o'zgacha bir ahkomlari bor musulmonlarga nisbatan. Ahli kitoblar boshqa, kofirlar boshqa ahkomlar bor. Masalan, ahli kitoblarni ayollarga uylansa bo'ladi. Ahli kitoblar so'ygan jonliqlarni yesa bo'ladi. Bu deganiki, ahli kitoblar kofirlardan yaxshiroq ekan yoki bu kofirlardan farqi bor ekan degan chiqmaydi. Aslida kofirlikda bir xil ikkalasi ham. Allohning balasi bor degan odamlar qanday kofir bo'lmaydi ular? Uzayr Allohning balasi dedi yahudlar. Nasoralar Iso ibn Maryam Allohning balasi degan. Maryam alayhissalom Allohning xotini degan ular. Bunday degan odamlar kofir bo'lmaydimi? Eng kufrni kattasi bu. Lekin shu bilan birga ular ahli kitob. Kofir bo'lishligi bilan birgalikda ahli kitob deyilgan ahli kitobligini alohida bir ya'ni tomoni bor, alohida ahkomlari bor. Muomalada farq qiladi ba'zi bir narsalarda. Lekin umuman olganda o'sha kufr tagida jamlanadigan millat bular. Alloh subhanahu va taolo ularni diyorlaridan hashrda boshlanishidan chiqarib yubordi ularni. Ma zonantum ay yakhruju, ularni chiqadi deb hech o'ylamasdilaring. Ya'ni ular quvvatli odamlar bo'lgan, haqiqatan tajribalik, boyligi ham ancha boy odamlar bo'lgan, tajribalik urushchoq odamlar bo'lgan, urushadigan odamlar bo'lgan. Hattoki ular juda katta gapirib, Bani Qaynqoda ba'zi odamlari Badr g'azotidan keyin bir kuni bozorda Rasulullohni oldidan chiqib qolib turib, Rasulullohga "Ha, muncha sen katta ketib nima qilasan? Tajribasi yo'q bo'lgan Qurayshga g'olib bo'lganligingga sen ko'p g'ururlanmagin. Agar biz bilan to'qnashib kelib qolsang, boshqacha ish bo'ladi. Chunki biz tajribali odamlarimiz" deb o'zlarini maqtagan. Musulmonlar ham ularga nisbatan bir qanaqadir kuch bor deb o'ylagan. Shuning uchun ham Alloh taolo aytayaptiki, "Ma zonantum ay yakhruju." Ular diyorlardan chiqib ketadi deb hech sizlar o'ylamasdilaring. Va ularni o'zlari ham juda faxrlanib, bizni qo'rg'onlarimiz, qal'alarimiz bizni himoya qilib qoladi deb o'ylashardi. Va zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Alloh. O'sha nimalari, qal'alari ularni Allohdan himoya qiladi deb o'ylashardi. Bu puch o'ylash bu. Lekin Alloh taolo aytayaptiki, fa atahumullohu min haythu lam yahtasibu. Alloh taolo ular o'ylamagan joydan keldi. Ular hech o'ylamagan edi bu tomonga keladi deb. Qayerdan nimadan bo'ldi ular? Alloh ular o'ylamagan joydan keldi degani ularni qanday bo'lganligini bu yerda bayon qilyapti. Va qazafa fi qulubihimur ru'ba, qalblariga qo'rqinch tushirdi. Mana bu qo'rqinch insonni tamoman kuchini ketkizadi. Sakinat va xotirjamlik bo'lsa, inson o'zini nimasida turadi. Bu katta bir ne'mat. Shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo musulmonlarga katta ne'mat qilib turib, Badrda
kofirlarda 3dan 1 sanog'icha bo'lgan musulmonlarga Alloh taolo sakinat va xotirjamlik bergan. Hatto kofirlar kelayotgan paytlarda uxlagan musulmonlar kutib turgan holatlarida uxlab qolgan. Endi kofirlar kelyapti, dumbralarini cholib qanday uyqusi keladi odam derdi. Shunchalik Alloh taolo xotirjamlik berganligidan, sakinat berganligidan uxlagan ular. Mana bu Alloh taoloning katta bir ne'mati. Buni aksi o'laroq xavf qalbga shuncha vahmani Alloh taolo tushirib qo'yishligi mana bu yahudlarga vahma tushirib qo'ydi. Bani Qurayza ham xuddi shunday bo'lgan. Shamol bo'lib kechasi sovib ketib qalblariga Alloh taolo shunday bir g'ulg'ula solganki o'zlarini o'zlari qo'rqitib ana unday bo'ldi, ana bunday bo'ldi deb o'zlarini o'zlari uylarini buzishni boshlagan. Yuhribuna buyutahum. Endi musulmonlarga qolib ketmasin deb hali qal'ani ichida o'tirgan odamlar kelsa shu uyda musulmonlar yashamasin, baraka topib yashamasin deb uylarini buzib buza boshladi. Qalbiga qo'rqinch kirgandan keyin o'zi ozroq oldin ular kibrlanib yoqdan Abdulloh ibn Ubay munofiq odam jo'natib turib jilmaylar joylaringdan urushsanglar urushamiz. Yo urushlarga qarshi urush qilinsa biz ham yordam beramiz sizlarga. 2000 ta odamim bor meni. Qo'rqmanglar deb turgan odam pildirpisib ketgan. U ham hech chiqmasdan o'zimini o'zib qolgan, qo'rqib qolgan u ham. Alloh subhanahu va taolo qalbiga qo'rqinch solgandan keyin o'zi bilan o'zi bo'lib ketgan. Yuhribuna buyutahum bi aydihim. O'zlarini qo'llari bilan uylarini buzadi va aydil mu'minin mu'minlarni qo'li bilan. Mu'minlarni qo'li bilan degani mu'minlar qamal qilib ularni o'rab olgandan keyin ba'zi bir atrofdagi uylarni buzib-buzib urush maydoni qilib turib urushga joy tayyorlagan musulmonlar. Uni ko'rgandan keyin ular qalblarida juda qattiq qo'rqinch bo'lib ketgan. Mana shuni Alloh taolay aytayaptiki, fa'tabiru ya ulil absor. Ey aql egalari, ibratlaninglar. Ibratlaninglar, ya'ni e'tibor degani bir narsani ko'rib, uni ortidagi narsani keyin tushuncha olishlik. Mana shu oyatni ulamolar qiyosga dalil olishadi. Fa'tabiru nimasida e'tibor qilish deganda qiyosga dalil olishadi. Bir narsani, masalan, mana hozir nashani haromligini aroqqa qiyoslanadi. Aroqda Alloh taolodan ochiq oyat kelgan, aroq harom degan. Ana shundagi illatni o'rganib turib, shuni nashani bilan ikkosini bir xil degandan keyin, balki nashada ziyoda bir sifatlar ham bo'lgandan keyin shuni harom deb turib olishlikni qiyos deyiladimi? Bilamiz hammamiz. Shuni e'tibor, arab tilida e'tibor degani shu ubur kalimasidan. Ubur degani o'tish degani, bir narsani ko'rib, uni ortidagi narsaniga o'tib borish degani. E'tibor qilinglar. Ana mana shu narsalardan sizlar ibratlaninglar. Bizda o'zimiz tilimizda ham shu aynan shu ma'no tushunamiz. Ibratlan degani ibratlanishlik, shu bitta narsani ko'rgandan keyin ortidan bir dars olishlik. Ular qancha Alloh taolo bergan odamlar, boylik jihatdan boy odamlar. Qarasangiz, butun ne'matda ahli kitob, payg'ambarlar kelgan ularga. O'sha uchun kelgan ota-bobolari o'zi shu payg'ambarga ergashamiz deb kelgan odamlar. Ana shu o'zlarining buzg'unchiligi va qalblaridagi hasadi ularni yeb bitirdi. Oxiri ahvol mana shu joygacha keldi. Alloh taolo aytadiki, "Va laula an kataballohu alayhimul jala'a la'azzabahum fid dunya." Agar Alloh taolo ularga chiqib ketishligini agar yozib qo'ymaganda edi, o'zi asli taqdirda ularga chiqib ketish yozilgan Lavhul Mahfuzdan ularga taqdir qilinganki, ular chiqib ketadi mana shu yerdan. O'sha chiqib ketishlik ularga bitib qo'yilgan bo'lmaganda edi, dunyoda Alloh taolo ularga azob berardi, musulmonlarni qo'li bilan ularni qatl qildirardi. Xuddi Bani Qurayzaga o'xshab. Bani Qurayzada erkaklarni hammasini qatl qilingan. O'shanga loyiq odamlar bo'lgan. Bularda ham o'ziga yarasha bir jazo bilan Alloh taolo dunyoni o'zida jazolardi. La'azzabahum fid dunya. Alloh jazolar edi, lekin ularga Alloh taolo taqdir qilgan narsasi bordiki, ular yurtlaridan chiqib ketishlik bu oldindan bo'lgan. Walahum fil akhirati azabun nar. Lekin bu ularga dunyoda azoblamadi, faqat chiqib ketishlik yozilgan ekan degani, demak ularga bir Alloh yaxshilik xohlagan ekan degani emas bu. Chunki ular uchun oxiratda do'zax azobi bor. Azabun nar. Ularni ochiqdan ochiq do'zaxi odam ekanligi kelyapti. Bundan ko'ra baxtsizlik bo'lmasa kerak. Shuncha hidoyat oldiga kelib turib, ko'rib turib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni kutib shuncha yashab, oldiga kelgan paytda va payg'ambarligini bilib, yana bilmay o'lib ketgan bo'lsa ekan ham, bilib shuni o'sha ichidagi hasadi ergashlikka yo'l qo'ymasdan kurashib, urushib, oxiri yurtidan masvo bo'lib uylarini buzib-buzib o'zlarini uylaridan chiqib ketishliklari
bu yana oxiratda do'zax azobiga giriftor bo'lishligi bu juda katta baxtsizlik bu. Alloh o'zi asrasin. Qayoqdagi odamlar kelib turib islom kirdi masalan, Salmon al-Farsiyga o'xshaganlar. Abu Zar masalan Rasulullohni izlab kelib turib, odam yuborib, tekshirib, Tufayl ibn Amr, Dawsi, Abu Hurayra boshqa chekka-chekkadan qancha odamlar, sahobalar kelib Rasulullohni istab kelib turib, gaplashib iymon keltirgan. Demak, iymon keltirish uchun odamning qalbida bir hidoyatni istaydigan bir salomat bir qalb bo'lish kerak. Bo'lmasa inson bilib tursa ham, shuncha kitob ahli kitob bo'lib tursa ham, hamma narsa oldida payg'ambar bilan qo'shni bo'lib yashab tursa ham, mana shunday ahvolga tushib qolaverar ekan inson. Buni sababi bunday ularni bunday do'zaxi bo'lib ketishligi, yurtlardan quvg'in bo'lib ketishliklarini sababini Alloh taolay aytadiki, "Zalika bi annahum shaqqullohi va rasulih." Buni sababi ular Alloh va Rasuliga qarshi turib olganligi uchun edi. "Va man yushaqqillaha fa innalloha shadidul iqob." Kimda kim agar Allohga qarshi tursa, Alloh taolo shadidul iqob, qattiq azoblaydigan zot. Allohga qarshi turgan odamni jazosi mana shunday bo'ladi. Bu Allohning nimasi qonuni. "Va man yushaqqillaha." Kimda kim u kim bo'lishidan qat'iy nazar, qachonligidan qat'iy nazar. Bu bir tarixda bu o'tib ketib, keyin tugab qolgan narsa emas bu. Kimda kim agar Allohga qarshi turdimi, bilsinki Alloh shadidul iqob bo'lgan zot. Alloh taoloning azobi qattiq. Dunyoda ham Alloh taolo mana shunday ko'rsatib qo'yadi, oxiratda bo'lsa aniqki ular do'zax azobiga giriftor bo'lishligi. Alloh va Rasuliga ular qarshi turdi degan yushaq, ya'ni shaq degani o'zi taraf degani, shiq taraf. Yushaq degani tarafma taraf bo'lish. Alloh va Rasuli bu tarafda, bu odam bu tarafda. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. Shunda Bani Nazirni musulmonlar borib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qamal qilib o'tirgan paytlarida ularni xurmolarini yoqishni boshlagan. Xurmolarini yoqib yuborgan. Ularni o'zi tirikchiligi hayoti xurmo bilan edi. Mana bu narsa ularni qalbiga kelajakdan umidni uzgan qalbida. Endi xurmolar yonib ketyapti. O'zlari qalani ichida o'tiribdi qamalda chiqa olmaydi bu yog'i o'limaydi degan narsa butun vahima qalblariga kelgandan keyin birdan taslim bo'lgan hammasi mana shu uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu ham urush nimalaridan joy kelganda bir mevali daraxtlarni yoqsa yoki kessa bo'lar ekan yoqib yuborsa yoki ularni kesib yuborsa mana ma qata'tum min linatin sizlar birorta bir nimani xurmoni kesmadilaring او تركتموها قائمه على اصولها yoki uni lina o'zi xurmoni daraxti xurmo daraxti uni qaysini bir kesib tashladilaring yoki bo'lmasa uni o'z joyida qoldirmadilaring bu Alloh taoloning izni bilan bo'ldi Allohning buyrug'i bilan bo'ldi bu va Alloh taolo fosiqlarni burnini yerga chiqish uchun xor qilishlik uchun mana shunday qildirdi musulmonlar qo'li bilan Mana shu yerda ulamolar aytishadiki, fa bi iznillah deganda Allohning izni bilan bo'ldi degani kavniy izmmi yoki shar'iy izmmi? Allohning izni ikki xil bo'ladi, kavniy va shar'iy. Kavniy Allohning izniga insonda xohish yo'q hech qanday. Masalan, Alloh izn bersa yomg'ir yoqadi. Alloh izn bersa ekin ko'karib chiqadi. Allohning izni bilan ko'karadi deymiz. Mana bu Allohning kavniy izni, izn berishligi. Shar'iy izn berishlik degani Allohning buyrug'i, Alloh taoloning shariat qilib berishligi tushuniladi. Xuddiki mana uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Mana shu oyatda aytilgan kabi Alloh taolo jihodni musulmonlarga farz qilgan paytda shu kalima bilan aytdiki uzina lil ladina yuqatalun. Ularga qarshi urush qilinayotgan musulmonlarga jihod qilishlik, kofirlarga qarshi urushlikka izn berildi dedi. Bu izn berilishligi shar'iy izn, ya'ni Alloh taolo mana shunga ruxsat berdi degani, buyruq berdi, shariat qildi degani. Hozir xurmolarni kesishlik masalasi. Xurmoni kesishlik yoki ba'zi nimalarda yoqib yuborgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xurmolarni. Yoqish masalasi, xurmoni kesish masalasi, mevali daraxtni kesish. Bu narsa Alloh taolo aytmasdan turib, o'zlarini musulmonlarga o'zi ilhom bo'lib, o'z qo'llari o'zicha o'zi qilib ketdimi buni? Allohning izni bilan degani, Alloh xohladi shunday bo'lishini. Deganimi yoki Alloh aytib shuni kesinglar degan vahiy bilan kestirdimi? Ikkala ehtimol ham bor. Ulamolarda shunda ikkita ehtimol ham. Allohning izni bilan bo'ldi degani
agar ollohni shar'iy izni deyotgan bo'lsak bu shariat bo'lib qoladi, bu shariat bo'lib qoladi. Agar ollohni kavniy izni bo'layotgan bo'lsa bu taqdirda bo'lgan ekan, o'sha olloh kestirgan ekan kestildi degani. Xuddi masalan insonni kasal bo'lishligi, kasallikdan shifo bo'lishligi ollohni izni bilan bo'ladi. Allohni iznisiz tikan kirmaydi oyoqqa deymiz u. O'sha olloh izn beradigan narsa degani taqdir masalasi bu. Bu ollohni kavniy izni deyiladi. Hozir mana shu yerdagi izn shar'iy izmmi kavniy izmmi, ikkala ehtimol ham bor. Ulamolar ikkala ehtimolni ham aytishgan ba'zi ulamolar, lekin shar'iy izn bo'lishligi ko'proq rojih degan. Bunga mevali daraxtlarni kesyapti deb Rasulullohga ta'na qilinganda odamlar, o'zi asli kofirlarni doim odati shu, bir qarab o'tirganda musulmonlarda bitta oyog'i toyishini kutib o'tiradi. Xuddiki o'zlari bu yoqdagi bir narsani yolchitib qo'ygan odamlarday, ular bir oppoq odamday, hech narsa bir ayb qilmaganlarday, ana bu anam, ana qara bularni deb mevali daraxtni kesyapti deb hatto Rasulullohga Bani Qurayzadan odamlar ta'na ham qilganki, o'zlaring fasoddan qaytarasizlar sizlar. Fasoddan qaytarib turib mevali daraxtlarni kesishlaring bu nimasi bu? Deganda Alloh taolo mana shu oyatni tushirdiki, nimaki daraxtni kesgan bo'lsalaring yoki kesmagan bo'lsalaring Allohni izni bilan, bu Allohni buyrug'i bilan, Allohni xohishi bilan qilindi. Mana bu javob bo'ldi ularga. Mana shu oyatdan ma'lum, ya'ni bir darslar chiqadiki, dars chiqadiki, o'zi aslida mevali daraxt bu kerakli narsa, bu bitta xurmoni masalan ekib uni ko'karib hosil beradigan bo'lishligi juda uzoq vaqtlar talab qiladi. Qancha mashaqqatli ish bu, katta boylik bu xurmo. Xurmo katta boylik, agar xurmosi bor xonadon boy xonadon hisoblanadi deganlar-ku Rasululloh. Ya xurmosi yo'q xonadonda hech narsasi yo'q hisoblanadi deb. Haqiqatda masalan bizda non, o'zi nonimiz shunaqa. Noningiz bo'lsa, suvingiz bo'lsa, demak qorningiz to'q degani. O'shanchalik, ya'ni ana shunda o'sha mevali daraxtni kesib yuborishligini nimasidan foyda zararni solishtirgan paytda bitta qoida chiqadiki, kattaroq bir foyda uchun, kattaroq foyda uchun kichikroq zararga chidash yoki kattaroq zararni oldini olishlik uchun kichikroq zararni ko'tarish. Hozir o'shalarni daraxtlarni kesishlikda juda katta berdi foyda bo'ldiki, ularni qalbiga qo'rqinch solindi. Ular shu bilan birga bitta ham qon to'kilmadi, odam o'lmadi. Endi xurmo kesilib ketgani yaxshimi, odam o'lgani yaxshimi? Albatta, endi ma'lumki xurmo kesilsin, mayli, lekin odam o'lmasin. Qon to'kilishligi, musulmon odamning qoni to'kilishligi hech kim xohlamaydi buni. Mana bu narsada o'sha ikkita, ya'ni foydalarni solishtirish, zararlarni solishtirish masalasi ya'ni yotadi. O'shanga bir nima bo'ladi? Kofirlarda doim odati shuki, musulmonlarga qilgan ishlari bilan ta'na qilishlik. Bunga o'xshagan narsa boshqa bir voqeada ham bo'lgan. Musulmonlarda bir jamoasi Muharram oyida bir Rasulullohning buyruqlari bilan bir joydan kelish paytlarida kofirlarda bir nimasini karvonini ketayotganligini ko'rib qolgan. Keyin ular hujum qilaylik desa Shahrul Harom chiqishligiga bir kun qolgan. Agar bir kun kutsa, karvon o'tib ketadi. Nima qilsak ekan deb, qisaymi qilmasaymi, qisaymi qilmasaymi deb, keyin ular hujum qilib yuborgan. Muharram, ya'ni harom oyda, Alloh harom qilgan oyda urush qilishlikda, talantaroj qilishlikda harom qilgan oyda urush qilib yuborgan. Endi bu narsa butun kofirlar ichida katta gap bo'lib ketgan, musulmonlar qarab, ular musulmonchilik da'vo qiladi. Bular unaqa deydi, bunaqa deydi, mana Shahrul Haromda urush qildi bular. Shunda Alloh taolo ularga raddiya berib aytdiki, yas'alunaka anish shahril haromi qitalin fih qul qitalun fihi kabir. Shahrul Haromda urushlik haqida so'rashadi sizdan. Ularga javob bering, to'g'ri, Shahrul Haromda urushlik gunoh kabira. Endi bu yog'ini eshitinglar. Va soddun an sabilillah va kufrun bihi. Allohni yo'lidan to'sish, Allohga kofir bo'lish va Masjidil Haromdan to'sqinchilik qilishlik va uni ahlini Masjidil Haromdan quvib chiqarishlik, mana kechagina o'zlaring Rasulullohni va u kishiga ergashganlarda nimani qildinglaring? Quvib chiqarib yubordilaring ko'zlaring. Bu narsa Allohning huzurida bundan ham ko'ra kattaroq, akbaru indalloh. Allohning huzurida bundan ham ko'ra katta. Mana bu narsa, ya'ni kofirlarda doim odatiki musulmonlarga ta'na qilishlik. Rasulullohga har xil ta'nalar bo'lganki, daraxtni kesdi, mevali daraxtni kesdi deb.
Mana shunga Alloh taolo javob beryaptiki, bu daraxtni kesgan bo'lsa agar Allohning izni bilan kesildi. Ya'ni ba'zi daraxtlar kesgan, ba'zilarini kesmagan. Nimani kesgan bo'lsalaring ham Allohning izni bilan bo'ldi, kesmay qoldirgan bo'lsalaring ham Allohning izni bilan bo'ldi. Muhimi bu Alloh subhanahu va taoloning qilgan ishi va li yuxziyal fasiqin fosiqlarni xorlash uchun burnini yerga ishqash uchun bo'ldi bu narsa. Keyin ular hammalari kelishib o'zi qalblarida nima bo'lgandan keyin qattiq qo'rquv paydo bo'lgandan keyin ular Rasulullohdan iltimos qilishdiki, bo'ldi, mayli chiqib ketamiz biz. Tirik qolsak bo'ldi. Chiqarib yuboringlar deganda Rasululloh muhlat berdilar, bo'ldi. Qo'llaring ko'targancha narsani oilada chiqib ketinglar. Hatto ba'zi rivoyatlarda bitta tuyaga 3 kishi mingashib chiqib ketishga ruxsat bergan deyiladi. Ya'ni o'shanda ketishda ular uylarini buzib, tomlarda turgan mana to'sinlarini, ustunlarini sug'urib-sug'urib olib, tomlari shuni yiqilib qolgan holatda taxtalarini, nimalarini, yog'ochlarini ko'tarib olib ketgan. O'zini aslida olsangiz, xorlik uylarini buzib, o'zini uyini o'zi buzishligi. Inson uy qurganda qancha bir umid bilan quradi, shunda yashayman deb. Endi hech kim yashamasin mendan keyin deb turib, o'shani sug'urib olib turib, uylarini yiqitib, u bir o'tin narsa olib ketyapti endi u. Foydalanib ham bir aytarli foydalanadigan narsa, mayli foydalansin ham. Lekin endi qanday holatda bo'lyapti? Xor bo'lgan holatida narsalarni olib turib chiqib ketyapti. Qolgan narsalar hammasi qurol aslahalari yu boshqa narsalar, yerlari, bog'lari hamma narsa musulmonlarga qoldi. Endi qolgan narsalarni nima qilish kerak deganda Alloh subhanahu va taolo alohida hukm nozil qildi. O'zi aslida musulmonlar kofirlar bilan jang qilib agar urushda qo'llariga bir narsa g'animat olsalar, urushib olingan g'animatni hukmi alohida. G'animatni hukmi shuki, bu 5 ga bo'linadi. 4 qismi askarlarga bo'lib beriladi. Buni Rasulullohning o'zlari kimga qanday berishligini qarab bo'lib berganlar. Kim qanday xizmat qilgan, nima qilgan, bu albatta o'sha boshliq kishi bu narsada ijtihodlik va bilgan odam bo'lish kerak. Rasulullohning o'zlari 4 qismini shu askarlarga bo'lib bergan va 1 qismi Alloh va Rasuliga va Rasulullohning qarindoshlariga, u qarindoshlari Bani Hoshim va Bani Abdul Muttolib. O'shalarga va Ibn Sabil va miskinlarga atalingan qolgan. Ya'ni 5 ga bo'lib 4 tasini askarlarga berib, 5 qolgan 5 dan birini yana 5 ga bo'lgan. 5 dan birini yana 5 ga bo'lib hozir aytgan tomonlarga bo'lishgan. Bu g'animatniki. Ammo bu hozirgi holat Bani Nazirga o'xshagan, urushmasdan turib shunday borganda Alloh taolo o'zi bersa uni, bu Alloh va Rasuliga bo'ladi, askarlarga tarqatilmaydi bu degan. Buni ismini shariy istilohda fay deyiladi. Agar musulmonlar uni jang qilib borib turib olsa, u g'animat deyiladi. Agarda jang qilmasdan turib shundoq qo'lga tushsa, bu oti fay deyiladi. Fayni hukmi alohida, u askarlarga tarqatilmaydi. Bu Rasulullohning o'zlariga xos qolgan. Rasululloh o'zlari ijtihodlari bilan xohlagan joylarga ishlatadigan va uni ishlatayotgan joylarini hozir bu yerda bayon qiladi. G'animatni ishlatayotgan joylarini Alloh bayon qildi va fayni alohida bayon qildi va sadaqotlarni alohida bayon qilgan. Innamas sadaqatu lil fuqaroi val masakin val amilina alayha val muallafati qulubuhum. Oyatdagida 8 ta o'rinda sadaqotlar, ya'ni zakot va sadaqotlarni qayerga berishlikni Alloh taolo bayon qildi. Va g'animatlarni qayerga berishlikni Anfal surasida inshaalloh o'sha joyga yetib borsak batafsil uni sharhlaymiz. Anfal surasida g'animatlarni qanday tarqatishlikni aytdi. Va bu yerda bo'lsa fayni hukmlari. Fay degani demak, bu arabcha istiloh bu. Ya'ni o'lja bu. Aslida bunday bo'lganda hammasi o'lja deyiladi. Lekin o'ljani ikkita turi bor ekanda, bittasi askarlar borib urush qilib olsa g'animat bo'ladi. Agarda urush qilmasdan shundoq qo'lga kirsa, bu fay bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo mana shuni bayon qilib aytayaptiki, "Va ma afa Allohu ala rasulihi minhum" Alloh taolo rasuliga ulardan minhum, ya'ni Bani Nazirdan aynan sura o'shalar haqida tushyapti. Demak, shularni hukmiga, shularni holatidagi bo'lganlar ham kiraveradi bundan keyin qiyomat kunigacha. O'shalardan nimaniki Alloh taolo rasuliga bergan bo'lsa, fama avjaftum alayhi min khaylin wala rikab. Sizlar unga na ot bilan, na tuya bilan hujum qilib bormadilaring. Avjaftum degani, ya'ni jang qilib borish, asra'tum, ya'ni avjafa degani asra'a ma'nosida keladi. Tezlik bilan borish, jang qilish, ya'ni aytganda sizlar unga ot bilan yo tuya bilan jang qilganlaring yo'q. Musulmonlar keldi, o'zlari qalbiga Alloh taolosi shunday qo'rqinchni soldida, o'zlari hamma narsani topshirdi.
وَلَكِنَّ اللَّهَ يُسَلِّطُ رُسُلَهُ عَلَى مَنْ يَشَاءُ. Lekin Alloh taolo o'zini payg'ambarlarini xohlagan odamidan ustun qilib qo'yadi. يُسَلِّطُ رُسُلَهُ عَلَى مَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Alloh taolo har narsaga qodir zot. Alloh xohlasa hech qanday musulmonlarni qo'lisiz ham kofirlarni halok qilaveradi. Mana Abraha fillarga minib kelgan paytda Ka'bani buzaman deb Alloh taolo va sura nozil qildi-ku. Alam taro kayfa fa'ala robbuka bi ashabil fil. Qarang, qanday qildi Robbiz o'shani. Kim o'shanda qarshi chiqib Abrahaga bir nima qilaldi, kuch ko'rsata oldi? Yo'q, hech kim. Kuch yo'q edi ham. Abdumuttolib aytgan, biz sen bilan urushlikka hech toqatimiz ham yo'q. Senga kuchimiz yetmaydi. 60,000 ba'zi rivoyatlarda aytiladi, 60,000 odam kelgan deyiladi. 60,000 odam u azlakam narsa, Makkada sanoqli odam bo'lgan. Bir qishloq bo'lgan Makka. 60,000 odam kelgan. Shunda Abdumuttolib chiqib o'zini tuyalarini so'ragan paytda Abraha, sen ahmoq odam ekansan. Qavmda sayyidi bo'lib turib tuyani so'rayapsan, men sizlarda eng muqaddas Ka'balaringni buzgani kelyapman deganda Abdumuttolibda bir mashhur gapi bor. Tuyalar meniki. Men tuyani bersang bo'ldi. Ka'bani bo'lsa, baytda uyini egasi bor, egasini o'zi himoya qiladi degan. Haqiqatan himoya qildi Alloh taolo. Alloh dinini himoya qilaman desa, hech qanday musulmonlarni qo'lisiz himoya qilaveradi Alloh taolo o'zi. Alloh xohlasa har qanday narsani askarlarni yuborishligi ham mumkin. Mana Abrahaga kim o'ylovdiki, tepadan qushlar kelib turib tosh tashlaydi deb? Yoki Alloh taolo bir chimillarni yuborishpan ularni, odamlarni halok qilishligi mumkin. Undan boshqa masalan, ko'zga ko'rinmagan askarlar. Valillahi junudus samawati val ard. Osmon va yerni askarlari Allohniki. Mana suramizni boshida ham osmonlar va yerdagi hamma narsa Allohga tasbih etadi. Allohning buyrug'ini bajaradi. Alloh xohlasa, nima xohlasa shu bo'ladi. Xohlasa dengiz ochilib Musa alayhisalomga qup quruq yo'l bo'ldi. Alloh xohlasa shunday tog' kelib turib odamlarni ustida shunday qoplab ham qo'yaveradi. Bu insonlarda hech qanday bu yerda kuch qudrati ham yo'q, faqat odamlar tomosha qilishdan ahvoqdan boshqa narsa bilmay qoladi. Alloh taolo har narsaga qodir bo'lgan zot. Ma afa Allohu ala rasulihi min ahli al-qura falillahi walirrasul walizil qurba walyatama walmasakin wabni as-sabil. Bu oyatdagi ma afa Alloh degani aynan oldindagi oyatda va ma afa Allohu ala rasulihi minhum. O'sha fayni o'zimi, boshqami? Bunda ulamolarda ixtilof bor, lekin oyatda nimasiga qaraganda tartibiga, siyoqiga, gapni mazmuniga bitta. Imom Shofiy rahimahulloh ikkosi bitta degan. Faqat yuqorida Alloh taolo rasuliga bergan narsani sizlar bosmadinglar degan bir hukmda aytyapti. Ikkinchisida uni qayerga tarqatishlikda aytyapti. Alloh subhanahu va taolo rasuliga qishloq ahlidan fay qilib, o'lja qilib bergan narsa bu Allohniki va rasulniki. Falillahi valir rasul, Alloh va rasuliga, validil qurba va qarindoshlarga beriladi. Ya'ni Allohga va rasuliga tushunarli. Allohga degani Alloh yo'lida ishlatiladi. Masalan, musulmonlarda ba'zi bir kelajakdagi ishlari uchun chegaralarni mustahkamlash bo'ladimi yoki boshqa musulmonlarni manfaati uchun ishlatilayotgan narsa. Allohga ajratiladi va rasuliga, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'shandan o'zlarini butun ahli oilalariga 1 yilga yetayotgan narsalarni olib qo'yardi o'shandan keyin. Bani Nazir yerlari Rasulullohga qolgan hammasi. Ya'ni Allohga va rasuliga, valizil qurba va qarindoshlarga. Qarindoshlar Rasulullohning qarindoshlari. Qarindosh deganda Bani Hoshim bilan Bani Abdul Muttolib o'shalarga. Bular sadaqotlar harom qilingan toifa. Rasulullohning ahli bayti deyiladi bular. Ahli baytga sadaqotlar harom qilingan, zakot. Sadaqot deganda zakot va sadaqa harom. Uni o'rniga Alloh taolo evaz qilib turib, mana shu faydan ularga ulush ajratgan. Bu qiyomat kunigacha mana shunday agar hukm joriy bo'lsa, albatta musulmonlarda bir fay degan ulja, bu hech qanday urushsiz Alloh taolo o'zi shunday beradigan, Xudo berdi deydik-ku o'zimizda, o'sha Alloh berib qolayotgan narsalar bo'ladi. Ana u narsalar o'sha mana shulardan bularda ulushi bo'ladi zil qurbani. Ular zakotdan olishligi mumkin emas, shu faydan olish kerak 5 dan birini. Val yatama val masakin yetimlarga va miskinlarga beriladi va ibni sabil va yo'lovchilarga. Yetim va miskinlar va yo'lovchilarga. Kayla yakuna dulatan baynal aghniyai minkum. Bu sizlardan boylarni o'rtasida bir aylanib yuradigan mulk bo'lib qolmasligi uchun. Ya'ni boylar qanday nima bo'ladi agar g'animat qilib tarqatilayotgan bo'lsa,
boy odam masalan urushga bir 20 ta 30 ta ot qo'shatda otliqqa ajratganda masalan kambag'al odam bitta urush ulush olsa boy odam 20 ta ulush oladi. G'animatlarda katta katta narsa g'animatga tushsa bu boylar juda katta katta narsa olib qolaveradi yana. Unaqangi qilib boylar o'rtasida aylanadigan g'animatlar ham boylarda ko'proq deyib qoladigan narsa bo'lib qolaveradi. O'shanday bo'lmasligi uchun bu Alloh va Rasuliga qoldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari o'sha yetim miskinlarga beva bechoralarga o'zlari bilib tarqatadilar. Kayla yakuna dulatan baynal aghniyai minkum. Sizlardan boylar o'rtasida bu narsa bir aylanib yuradigan mol mulk bo'lib qolmasligi uchun. Va ma atakumur rasulu fakhuduhu va ma nahakum anhu fantahu. Sizlarga nimaniki Rasululloh olib kelgan bo'lsa shuni olinglar. Bu narsa janjallik masalalar. Ko'pincha g'animat, mana shunaqangi o'lja masalalari ko'pincha norozichilik bilan bo'ladi. Unga buncha berding, menga bermading degan narsa. O'shaning uchun Alloh subhanahu va taolo buni eslatyaptiki, Rasululloh nimani olib kelgan bo'lsanglar, olinglar. Rasululloh nima desalar, xo'p deylar. Va nimadan qaytargan bo'lsa, to'xtanglar. Allohdan taqvo qilinglar. Alloh taolo shadidul iqob bo'lgan zot. Musulmonlar mana shu joyda ko'pincha o'zini esdan chiqib ketib qoladiki, bu narsani Alloh berganligi esdan chiqib ketib qoladi-da, bu men haqliman deb qoladi odam. Mana shu narsani Alloh subhanahu va taolo ayni o'rni kelganda joyida buni eslatyapti. Vallohu a'lam. Alloh subhanahu va taolodan so'raymizki, Allohim darslarimizni davomligiga barakotli qilsin, Qur'on nuri bilan nurlantirsin, o'zini hidoyatida, dinida, istiqomatida bardavom qilsin hammamizni. Gunohlarimizni mag'firat qilsin. Alloh taolo yuzlarimizni yoriq qilsin, tarozilarimizni og'ir qilsin. Firdavs jannatlarida nabiyinlar, siddiqinlar va shuhada va solihinlar bilan birga qilsin. هذا ما أعلم ربنا تعالى أعلى وأعلم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك صلي اللهم وبارك على عبدك ونبيك محمد عليه الصلاة والسلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته